JavaScriptdagi boshlang'ich tushunchalardan biri bu variable variable o'zi nima va nima uchun ishlatiladi? variablelar ya'ni o'zgaruvchilar ma'lum bir dasturdagi ma'lum bir qiymat joy yoki istalgan bir turdagi data o'sha qiymatni saqlash uchun kerak bo'ladi va qiymatlar bizda boshlang'ich holatda kompyuterimizi operativkasiga saqlanadi ya'ni operativ xotiraga RAM ga saqlanadi o'zgaruvchilar turi 3 ta, uch xil turdagi o'zgaruvchi bor javaskriptda va ularni birma bir ko'rib chiqamiz aytaylik biz kontor konsol nuqta logka ismimizni chiqarmoqchimiz consol nuqta log ismimiz misol axror deyishimiz mumkin va saqlaydigan bo'lsak consol nuqta logkka ahror chiqadi va man axror ismini doim sayt davomida foydalanishim mumkin va uni qandaydir bir ə, store ya'ni xotiraga saqlab qo'yishim kerak buning uchun bizga o'sha hozir aytganimizdek o'zgaruvchi ozgar kerak bo'ladi o'zgaruvchilarning uch xil turi bor va birinchi turi bu let let bu kalit so'z let yoziladi va undan keyin o'sha o'zgaruvchiga nom beriladi tasavvur qiling bu xuddi bir mehmonxona katta bir mehmonxona va har bir mehmonxonada xonalar bor o'sha xonalarni e, aytaylik let turdagi xonalar ichiga bir odamlarni qo'yishimiz o'sha ma'lumotlarni xuddi saqlashimizdek gap agar mehmonxonadagi o'sha har bir eshikka raqam beriladi biz endi har bir o'sha o'zgaruvchiga nom beramiz aytaylik bu nimamiz ism ism teng qo'shtinoq ichida ahror va buni saqlaydigan bo'lsak hozir hech narsa chiqmaydi chunki man konsol logga e, ism buyrug'ini chiqaradigan buyruqni berganim yo'q consol nuqta lok qo hos, hos, ichida de, ism demak let o'zgaruvchi kalit so'zi undan keyin o'zgaruvchiga nom beramiz va o'zgaruvchiga qiymat beramiz ana endi mana shu nom ahror ismi bilan ishlashi mumkin saqlaydigan bo'lsam mana bu yerda man ahror ikkinchi qatordan chiqyapti va birinchi qatorda biz o'zgaruvchini e'lon qilganmiz o'zgaruvchi nomi ostida bizni o'zgaruvchiga saqlagan ma'lumotimiz chiqyapti ho'p bu ma'lumotni biz ıı, yana bitta ma'lumot yozaylik pastdan let aytaylik yosh yoshimiz ay, hozirda yigirma to'rt va consol nuqta lokga vergul orqali ikkinchi ma'lumotni ham chiqarishimiz mumkin ya'ni yoshni saqlaydigan bo'lsam ko'radigan bo'lsam mana tahror va yigirma to'rtlar yonma yon chiqyapti konsol blokka bittada ikkita ma'lumot chiqaryapman ho'p undan tashqari let kalit so'zi orqali e'lon qilingan o'zgaruvchi ya'ni ma'lumotlarni biz qayta ishlatishimiz yozishimiz mumkin aytaylik keyingi yil man yigirma to'rt emas yigirma beshga kiraman va man yosh teng 25 deb aytishim mumkin va undan keyin consol nuqta lokka e, yigirma besh yoshni chiqaradigan bo'lsam ana endi xo'p ikkinchi qatordagi konsolda 24 to'rt va yettinchi qatordagi konsolda 25 chiqadi mana birinchi 24 va pastda man orada yoshni o'zgartirdim mana bu yoshni qayta yozdim e, va u 25 ga teng bo'ldi biz oldiga nimaga let yozmayapmiz chunki shart bor bir turdagi bitta o'zgaruvchi nomi e'lon qilindimi demak bu app nuqta jsda boshqa yosh e, e'lon qilib bo'lmaydi ba'zi bir istisnolar bor lekin e, ular boshqacha ular haqida keyinroq gaplashamiz lekin bu holatda ayni paytda shuni bilib olishimiz kerakki let yosh dedikmi pastda boshqa let yosh ishlatolmaymiz yosh bir bo'lishi mumkin yosh ikki bo'lishi mumkin lekin yosh kalit so'zi let kalit so'ziga biriktirilgan yosh ishlatilmaydi xuddi bu o'sha memonxonada aytaylik yetmish to'rtinchi xona bitta bo'lgani kabi yosh ham bitta bo'ladi ikkita yetmish to'rtinchi xona bo'lmasligi mumkin yetmish to'rt a yetmish to'rt tor b bo'lishi mumkin lekin hop bu let kalit so'zi edi let deyrkanmiz unga nom berar ekanmz va qiymat bera ekanmiz shu ko'rinishda işte. undan tashqari bizda konst kalit so'zi ham bor ya'ni const biz kontga e, ism deb olmaymiz chunki letga ism berib bo'lganmiz bir xil shuning uchun e, bunga deylik nom deb beradigan bo'lsak nom teng yoki familiya deylik familiya teng soliyev va pastda consol nuqta log familiyani chiqaradigan bo'lsam xuddi let kabi qanday chiqqan bo'lsa familiya ham shunday chiqadi lekin buni letdan farqi shuki let bilan bir xil ishlaydi lekin farqi shuki biz buni qayta o'zgartira olmaymiz familiya deb turib aytaylik boshqa bir familiya misol madaminov nov deya olmaymiz va saqlaydigan bo'lsak bu mana assignment to constant variable ya'ni siz constant qiymatlarni o'zgartira olmaysiz saytimizda yagona bo'lgan qiymatlar ya'ni hech qachon o'zgarmaydigan qiymatlar consulda berilishi yana ham yaxshi chunki pastda qaytadan u ma'lumotlarni o'zgartirishga hojat qolmaydi bilmasdan ham o'zgartirib ozgertir qo'yolmaymiz let bilan konslni farqi shu bu o'zgarmas let o'zgaruvchi undan tashqari bizda var kalit so'zi ham bor va var orqali e'lon qilingan o'zgaruvchilar let bilan bir xil hop bunga e, joy deb turib aytaylik farg'ona deydigan bo'lsam va consol nuqta lokka joyida chiqaradigan bo'lsam saqlab refresh ishlamayapti sababi biz mana bu yerda xato qilib qo'yganmiz shu xatoni olib tashlashimiz kerak saqlab refresh mana farg'ona chiqyapti va bu farg'onani keyinchalik man o'zgartirmoqchi bo'lsam aytaylik pastda joy deb turib qo'shchida farg'ona tumani deydigan bo'lsam bu xato bo'ldi tumani bu o'zgaradi mana farg'ona tumaniga o'zgardi yaxshi demak var bilan let bir xil bo'lsa unda nima uchun qaysi birini ishlatamiz biz var biroz eski va biroz keyinchalik boshqa joylarda muammo keltirib chiqaradi shuning uchun biz vardan foydalanmaymiz kurs davomida let va konsdan foydalanamiz var ishlatilmaydi. var eskirgan shuning uchun buni ma'lumot uchun aytib ketdim siz doim let va konsdan foydalanasiz shu ikki turdagi o'zgaruvchidan o'zgaruvchilar ma'lumot saqlaydi mana yosh va hokazo raqamlar ism familiya email undan tashqari o'zgarishlar haqida shu va yana bizda narsa bor bu kommentariya aytaylik hshtmld mana bunga o'xshagan kommentariya qoldirishimiz mumkin va bu hshtml ko'rinmaydi lekin javaskripda ham xuddi shunday kommentariyalar bor faqat bunaqa bas sal boshqacharoq yoziladi qanday aytaylik mana bu qismni kommentariya qilib qo'ymoqchi bo'lsam man bir qatorli kommentariyadan foydalanishim mumkin qator boshiga ikkita slash qo'yib qo'yadigan koyu, bo'lsam mana qorayib qoldi bu qator komentariya bo'lib qoldi va mana o'sha aytaylik uchinchi qatordagi ma'lumot chiqmayapti yo'q yoki bo'lmasam bir nechta qatorda bittada kommentariya qilib qo'yishim mumkin bu nuqta slash e, slash yulduzcha va yulduzcha slash qilib yopadigan bo'lsam mana shu qator e, komentariya bo'lib qoldi kurs davomida bundan va bundan foydalanamiz mana o'sha qatordagi ma'lumotlar endi chiqmayapti ya'ni joy chiqmayapti tepada ism va yosh chiqmayapti yo'q bitta qatorda yoki bo'lmasam mana bu ikkita qator uchalar qatorni bittada kommentariya bir qatorli qilib qo'ymoqchi bo'lsam belgilaymanda kontrol deb bosadigan bo'lsam ham kommentariya bo'lib qoladi har bir qator uchun avtomatik ravishda slash yozilib chiqiladi va mana konsol logimizda hech narsa qolmadi chunki man hamma narsani konsollardi komentariya qilib qo'ydim bu mavzuyimiz o'zgaruvchilar va kommentariya haqida bo'ldi keyingi mavzularda ko'rishguncha e'tiboringiz uchun rahmat